asrinchi. Kimsan sen? Sochig'ini? Sochig'ini. Mana rada. Mana mana. Facebook'ga ham prezident. Mana mashina. Yüz bin nima olasizlar? Yo'q, yo'q. Mingtalik nomergacha bilamiz. Nimaga oldinglar? Mechinlik pulni nimaga oldinglar? Mechinlik pulni. Mechinlik. Kimsan, gay emasdan? Yo'q, nomingiz qani? Sizning mashinangiz qani o'zi? Qani mashinam shu. Qani ko'rsating proverz. Mana siz ko'rsating. O'shani shuram. Men radar qo'yib olgan. Radarni qo'yib oladigan san kimsan deydigan odam yo'q. Endi sizga kelar pullar. Maşallah. Sizga kelar qidiring. Orsizlikmi yoki pastkashlik? Hodisotga hayron qolaman. Sizda qanday fikr bilmamlik. Men mebelsiz xotin olaman. Emish epli kelinlar sepli. Maqolingga o't tushsin, xo'pmi? Uyingizda bir mushuk yo'qmi? Men mebelsiz xotin olaman. Erkaklari bo'lsa zardali, ayollari bo'lar pardali. O'zbekka or bu urf sharmandali. Men mebelsiz xotin olaman. Qilgan emish orzu havaslar, o'g'lin sotib qo'ygan nokaslar. Bo'ldi qiling ey molparaslar. Men mebelsiz xotin olaman. Italyancha mebeldan ko'ra kel zaxirda yotaylik jura. Kuyov salom qilgim yo'q sira. Men mebelsiz xotin olaman. Mebel olish ko'rsangar lozim, shimni tez ich kiyib ol lozim. Senga emas sherim ovozim. Men mebelsiz xotin olaman. Turetski sarpo qima